Mana quloqni ko'p kovlaydiganlarning ahvoli. Ko'rishingiz mumkin, quloqda zamburug' o'sib, o'zi quloqda yalag'lanish jarayoni boshlangan. Qabulimizga shunaqa ko'p odamlar keladi, quloqni turli xil narsalar bilan kovlab, gribok, zamburug' o'stirib, quloqni yalag'lantirib, ishib ketgan og'ir holda keladi. Baraka topinglar. Quloqni turli xil narsalarni kovlash kerak emas. Bir xil kalit bilan, mix bilan, hattoki hayron qolaman, shofyorlarni ko'rganman, mashinaning kalitini quloqiga kovlab o'tiradi. Bunaqa narsalar bilan kovlash kerak emas. Zamburug' kasalligiga uchraydi. Shu sababdan quloqni doimiy qishishi, quloqni og'rishiga sabab bo'ladi. Xo'sh, buni qanaqa yechimi bor? Buni yechimi oddiygina. Aptekaga kirasiz, Candibiotic, Otomix yoki Fluzamid shunga o'xshash dorilarni olib, qulog'ingizga bir kunda 2-3 mahal tomizasiz. Dorining davomiyligi 7 kungacha. Shu bilan birga quloq qishishi, quloq og'rig'i, zamburug' kasalligidan xalos bo'lasiz. Ma'lumot sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang.